Bugun 27-mart Xalqaro teatr kuni. Teatr bu ibratxonadir. Unda o'tmish va kelajak tutashadi. Turli taqdirlar o'z aksini topadi. Bu maskan insonlarga beqiyos ma'rifat ulashadi. Sana munosabati bilan yurtimizning barcha hududlarida joylashgan teatrlarda ochiq eshiklar kuni o'tkazilmoqda. Namangan viloyat musiqali drama teatrida ham tomoshabinlarga Usmon Nosir spektakli bepul namoyish etildi. Salkam 2,5 ming yillik tarix va yuqori ta'sir kuchiga ega teatr san'ati hali hanuz tomoshabinlarni o'ziga maftun etib kelmoqda. Jonli ijro, muxlislar bilan yuzma-yuz to'qnashuvlar, sahna mas'uliyati, ijro etilayotgan asar va qahramonga hurmat har bir teatr aktyordan talab etiladigan jihatlardir. Ssenariy muallifi Iqbol Mirzo hamda Asqar Xolmuminov tomonidan sahnalashtirilgan qatag'on davrlarni o'zida aks ettirgan Usmon Nosir hayotiga bag'ishlangan spektakl ayni damda tomoshabinlar e'tiboriga havola etilmoqda. Nafaqat bu Usmon Nosirda, qolgan spektaklarimizda ham rol ijro etib turgan paytingizda baribir benihoya tomoshabinni ko'ziga ko'zingiz tushadi. Ular quvnab o'tirgan bo'lsa yoki bir yuzda tabassum bilan, ko'zida yosh ko'rib, demak men muxlislarga yetkazib beryapman tomoshabinga. Shuni yanada bir kuchaytiray. Balki birinchi seansda o'xshamagan bo'lsa, xatoyingiz bilasiz o'zingiz. Ikkinchi seansda ana shu xatoni takrorlamaslikka harakat qilinadi. Viloyat musiqali drama teatrida Zebniso, Ona, Usmon Nosir, Sehrli quticha, Ibrat kabi dramatik, komedik va tragediya janridagi sahna asarlari hudud aholisi uchun bepul namoyish etilmoqda. Bu esa aholi o'rtasida teatr san'atiga bo'lgan qiziqish, talab va madaniy didni shakllantirish yo'lida xizmat qiladi. 60-80 daqiqa davom etadigan birgina spektakl uchun sahna va sahna ortida 30 ga yaqin aktyorlar, rejissyorlar, pardozchi va chiroq ustalari 2 oydan 3 oygacha bo'lgan muddatda tinimsiz mehnat va kasbiy mashaqqatlarni boshdan kechiradilar. Ijro etilgan sahna asarlaridan tomoshabinlar madaniy hordiq, spektakl yuzasidan kerakli xulosalar va ibrat olishi teatrning pirovard maqsadi hisoblanadi.